Kunlarning birida Musab ibn Umayr kelayotgan edi, roziyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining ashoblarida o'tirgandilar. Sahobalar Musab tomonga qarashdi-da, Musab ibn Umayrga ko'zi tushganidan keyin kimdir yerga qarab oldi. Kimdir ko'zini yumib oldi. Kimdir yig'ladi. Nimaga yig'laydi? Islomdan avval hammani e'tiborni o'ziga tortgan, kiyimni eng zo'rini kiygan, atirlarni eng afzalini ishlatgan, yigitlarni guli bo'lib yurgan Musab ibn Umayr bugun yirtiq, yomoq, eski, yudab ketgan kiyimlarni kiyib kelardi. Ashoblar avvalgi holati bilan hozirgi holatini ko'rib yig'lashdi ba'zi. Hayya alal falah. Musab ibn Umayr kelishgan, ko'rkam, odamlardan nazarini o'ziga tortadigan, nasl nasabli, badavlat xonadonning erkak farzandi edi. Alloh taolo Musab ibn Umayrni roziyallohu anhu mana shunday qilib yaratishni xohladi. Quraysh yigitlarining eng ko'zga ko'ringan, go'zal va saralaridan edi. Bitta o'g'il bola dunyoga kelib, nimani so'rasa Allohdan, Alloh taolo hammasini bergan. Dunyoviy tomondan bironta kamchilikka ishora yo'q. Makka ahlining eng xushbo'y yigitlaridan deyilardi. Sababi atirnimi, eng qimmatini, eng tozasini, eng sarasini ishlatardi. Musab ibn Umayr Makkaning badavlat xonadonida dunyoga keldi. Shu tufayli bironta bir qiyinchilik, kamchilik ko'rmadi, farovonlik, to'qchilik, ne'mat ichida usulli edi. Makkadagi yigitlarning ichida ota-onasi tomonidan eng ko'p erkalatilgan Musab ibn Umayr desak adashgan bo'lmaymiz. Nihoyatda yoqimli, go'zal yigit bo'lganligi uchun, chiroyli yigit bo'lganligi uchun Makka majlislarida albatta u kishi haqida gapiriladi. Xususan ayollar o'tirib qolsa, Musab ibn Umayr haqida albatta gap bo'lar edi. Qarang, chiroyi ham bor, pul ham bor, avtoritet ham bor, chiroyli bir figura ham bor, nasl nasab ham bor. Hamma yo'q borda. Lekin shu narsani hammasini iymon uchun kechgan bu kishi. Bu pallaga shu maishat hayoti, ikkinchi pallaga iymon qo'yilganda iymonni tanlagan bu kishi. Iymonga kelganida u bilan onasi o'rtasida kechgan voqea. Musab ibn Umayrning onasi Xunos binti Malik. Shaxsiyati kuchli ayol edi. Har zamonda ham bo'ladi shunaqa bir kuchli ayollar bo'ladi, shaxsiyati. Irodasi qattiq, yuragi bir quvvatli, tili butun. Bunaqa onalardan farzandlari qo'rqadi. Xavotirda turadi. G'azabidan qo'rqib, roziligiga intiladi. Haqiqatan Musab ibn Umayr faqatgina islomga kirishidan avval onasidan qaradi. Haybatli ayol. Boshqalarda fikrini inobatga olmasa ham, onasini fikriga albatta bir e'tibor berar edi. Endi iymonga kelgandan keyin qarshi bo'lishi aniq. Qanday turadi endi mana shunday bir onasiga qarshi? Islomda maxfiy tushga harakat qilib ko'rdi. Chunki sahobalarda juda ko'pi mana shu ishni tutar edi. Mana shu asnoda hali onasi bilgunga qadar Arqom ibn Abil Arqom roziyallohu anhuning uyida Rasululloh sahobalariga ta'lim berardilar. Sahobalar qatorida Musab ibn Umayr ham kirib ta'lim olar edi, qoldirmasin. Endi har qancha yashirmasin, baribir oshkora bo'ladigan narsa bir kun nima bo'ladi? Oshkora bo'ladi. Kunlardan birida Arqom roziyallohu anhuning uyiga berkinib, yashirinib kirib ketayotganida Musab ibn Umayr Usmon ibn Talha degan kishi ko'rib qoladi. Usmon ibn Talha keyinchalik sirat darslarida Amr ibn al-Os, Xolid ibn Valid va Usmon ibn Talha bo'lib Rasulullohni oldiga iymon keltirishganda Haybar g'azotidan keyin. Mana endi Usmon uni ko'rib qoldi-da, onasiga xabarni yetkazdi. Musab ibn Umayrning onasi so'roq qilishni boshladi, inkor qilmadi. Musulmon ekanini e'lon qildi. Musulmon bo'lganini e'lon qildi. Shunda onasi o'zini urug'ini yig'di. Qurayshning eng sharafli xonadonlaridan deb aytdik. Qavmi uni qaytarmoqchi bo'ldi iymondan. Musab ibn Umayr sabot bilan ularning oldida turdi. Qalbiga saodatni olib kelgan,
ko'zidagi pardani ko'targan Qur'on oyatlarini ularga ham tilovat qilib berdi. Onasi bir shapaloq urib tinchitmoqchi bo'ldi-yu, ammo o'g'lini yuzidagi haybatni, undagi nurni ko'rib, qo'li qaltiradi. Birodarlar, ba'zida Alloh taolo o'zining mo'min bandasiga shunday bir haybatni beradiki, ulug'lik, go'zallikni ato qiladiki, yomonlik qilaman degan, borib turib betiga tikka gapiraman degan odam yuziga tushgan paytda o'rnida qotib qoladi. Mus'ab ibn Umayrni onasi bitta xonaga qamab qo'ydi. Hamma yaxshiliklarni olib qo'ydi. Kiyim-kechak, oziq-ovqat, qanaqa bir xayriyat bo'lsa qamab qo'ydi. Bu bilan qamab qo'ysam mushkula hal bo'ladi deb o'ylagan edi. Lekin mushkula hal bo'lmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Habashistonga hijrat qilishga ruxsat berdilar sahobalariga. Mus'ab ibn Umayr yo'lini qildi, ular bilan hijrat qilib Habashiston muhojiriga aylandi. Keyin musulmonlar qaytib kelganlarida Mus'ab ibn Umayr ham ular bilan qaytib keldi. Kunlarning birida Mus'ab ibn Umayr kelayotganida roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining ashablari bilan o'tirgandilar. Sahobalar Mus'ab tomonga qarashdi-da, Mus'ab ibn Umayrga ko'zi tushganidan keyin kimdir yerga qarab oldi. Kimdir ko'zini yumib oldi. Kimdir yig'ladi. Nimaga yig'laydi? Islomdan avval hammani e'tiborini o'ziga tortgan, kiyimni eng zo'rini kiygan, atirlarni eng afzalini ishlatgan, yigitlarning guli bo'lib yurgan Mus'ab ibn Umayr bugun yirtiq, yomoq, eski, yudab ketgan kiyimlarni kiyib keladi. Ashoblar avvalgi holati bilan hozirgi holatini ko'rib yig'lashdi ba'zi. Rasulullohchi Rasululloh nima qildilar? Bu holatni ko'rib zavqlanib, muborak lablarida chiroyli bir tabassum paydo bo'lgan holda dedilar: "Laqad ra'aytu Mus'aban hada." Bu Mus'abni avvalam ko'rgan edim. "Va ma bi Makkah fata an'ama 'inda abawayhi minhu." Makkadagi biron bir yigit ota-onasi tomonidan bunchalik inomga, bunchalik erkalatishlikka loyiq bo'lmagan edi. Summa taraka zalika kullahu hubban lillahi va rasulihi. So'ngra mana shu narsani hammasini Allohga va rasuliga bo'lgan muhabbat tufayli tark qildi dedilar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam achinib pas, zavqlanib, quvonib gapiryaptilar. Shunday qilib Mus'ab ibn Umayr to'kin sochgan ne'matlar bilan to'lgan hayotida iymon yo'lini tanladi va bu narsalardan hammasidan mahrum bo'ldi. Islomdagi birinchi elchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning elchisi. Mana shu vaqtda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madina-i Munavvaraga, u paytda Yasribga Rasulullohga sollallohu alayhi vasallam bay'at bergan ansorlarga dindan ta'lim berish uchun bitta muallimni qo'shib yuborishni xohladilar. Endi Rasululloh kimni tanlaydilar? Mus'ab ibn Umayrni tanladilar va bu u kishi uchun ulkan sharaf bo'ldi. Bitta Mus'ab ibn Umar aytiladi Rasulullohning elchisi. Al-avval safirin fil Islam, islomdagi birinchi elchi. Qarang, mana shu paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atrofida Mus'ab ibn Umayrdan ko'ra yoshi kattaroq bo'lgan, sharaf jihatidan, bizning tilda avtoritet jihatdan ulug'roq odamlar bor edi, lekin Rasululloh Mus'ab ibn Umayrni tanladi. Birodarlar, nimaga endi Mus'ab ibn Umayr tanlandi? Alloh bilgan hikmat va mana shu hikmatlarda ayrimlarini sirat olimlarimiz sharhlab berishadi. Haqiqatan loyiq ekan deb o'rasiz. Albatta sahobalar, birodarlar, ulug' avlod. Bularda hammasi ulug' insonlar. Lekin mana shu ulug' insonlarning ichidan Rasululloh bu muhim ishga kimni tanladi? Mus'ab ibn Umayr. Nechiga kirgan edi shunda? 35 ga kirgan edi. Yoshni qarang. Bir yo'li yosh emas, hovliqib ketadigan, hali hovliqma, qizishib ketadigan yosh emas. Bir yo'li qarib, charchab, hech narsaga toqat qolmagan holat emas. O'rta yosh. Yoshini qarang. Mana bir chekkadan ko'rib chiqamiz. Birinchidan Mus'ab ibn Umayr sahobalarning ichida ilmli kishi edi. Shu vaqtgacha nozil bo'lgan Qur'on oyatlarini hammasini yoddan bilar edi. U kishi hofizi Qur'on bo'lgan, u kishi qori bo'lgan, ilmli bo'lgan. Ikkinchisi, Mus'ab ibn Umayr ziyrak, og'ir bosib, sabrlik, bag'ri keng va halim odam bo'lgan edi. Mana shu narsa
halim bo'lishlik, bag'ri keng bo'lishlik, da'vatchini ishini zo'r bo'lishligini ta'minlaydi. Birinchi sababi nima bo'ldi? Ilmligida. Ikkinchi sababi halim, yumshoq, ziyrak, muloyim edi. Uchinchidan, Musab ibn Umayr Qurayshning eng sharafli xonadonlarining farzandi edi. Quraysh qabilasining Abduddor urug'idan edi. To'g'ri, islomda birodarlar, unaqa nasl-nasab bilan farqlanmaydi, hozir aytdik. Ammo Yasribga da'vat qilgani borganda Yasribning sayyidlari agar qo'l yoki qandaydir mavlo kelsa, u bilan umuman o'tirmas edi. Umuman gaplashmas edi. Ammo Musab ibn Umayr Abduddor urug'idanligini bilgandan keyin o'tirishlikni ular xohlar edi. Bu uchinchidan edi. Badavlat xonadondan edi. Ha, hozir faqir, lekin xohlasa yana boy hayotga qaytib kelishlik bir pastlik ish edi. Endi biz musulmonlar boylik, nasl-nasabni o'rtamizda o'lchov demaganimiz bilan u mushrik edi ular u paytda Yasrib ahli. Ularga shunday odam kerak edi. To'rtinchidan, bu dinga kirsam sayyidligimdan, mulkimdan ajrab qolaman ekan deb ikkilanib turgan Yasribning sayyidlariga ham Musab ibn Umayr ibrat edi. Chunki boy xonadondan bo'lib turib, nasl-nasabli xonadondan bo'lib turib, bulardan voz kecha oldi. Haqiqiy tirik misolni ko'rgandan keyin ular ham ergashishligi oson bo'lar edi. Chunki 10 ta masalani eshitdingu, bitta amalni ko'ring. Amalda ta'siri qattiqroq bo'lardi. Birinchisi nima bo'ldi? Ilmlik, ikkinchisi halim, ziyrak, hushyor, uchinchisi nasl-nasablik, boy xonadondan edi. To'rtinchisi ikkilanib turgan odamlar bu kishini ko'rib turib ibratlanishligi kerak. Beshinchidan, Yasribga Musab ibn Umayrni yuborishligi e'lon edi. Nimani e'lon edi? Bu din kambag'allarni boylarga qilayotgan qo'zg'olon emas. Islom kambag'allarni boylarga qilayotgan revolyutsiyasi emas. Chunki Musab ibn Umayr o'zi qanaqa xonadonda? 6-dan, Musab ibn Umayr dunyo fitnasi oldida sobit tura oldi. Dunyosidan kecha oladi. U bu sinovdan chiroyli suratda o'tdi. Onasining qo'lidagi dunyodan yuz o'gir oldimi? Demak, boshqa odamlarning qo'lidagi dunyodan voz kecha oladi. Tam agar bo'lmaydi deganida bu. Onasining qo'lidagi narsadan kechdimi din uchun? Endi odamlarning qo'lidan hech qachon nima qilmaydi? Ta'na qilmaydi. 7-dan, Musab ibn Umayr boshliqlik, rahbarlik, riyosat fitnasini yenga oldi. Banu Abduddor urug'idan bo'lgan bu yigit agar boshliqlikni, riyosatni xohlaganida dinga o'tmas edi. Islomga kirdi, oddiy musulmon qatori yashab yurdi. Agar rahbarlikni xohlaganida nima qilardi? Ozchilik bo'lgan kishilar qisqa vaqt ichida shunday bir katta ishlarni uddalashga qodir bo'lishdiki, ulardan avval yashab o'tgan necha ajdodlar bunday ish qilisha olmagan edi. Ular islomdan avval kim edi? Hech kim emas edi. Islom kelganidan keyin ular kimga aylanishdi? Odamlarning ikki dunyoning saodatiga yetaydigan bashariyatning ustozlariga aylanishdi. Mana shu birodarlar islom